Rahmat, Bitta duo yoqtiraman. qiling. Ilohi omin. Amin. Ishlaringizga omad, doim salomat bo'linglar, qo'llaring dard ko'rmasin. Doim yaxshilik kunlarda mana shu ko'pchilikka xizmat qilyapsizlar, qo'llaring dard ko'rmasin. Mana shu usta bolalar mana xizmat qilyapti, shogirdlaringiz. Yaxshi, chiroyli qilib, mana chiroyli qilib berishdi. Rahmat sizga ham mana. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi. Bir rahmatga Allohu akbar. Ozgina. Rahmat, salomat bo'ling. Qo'llar 143 kvadrat atrofida tunuka mahsulotidan ishlatganmiz. Bularni tunukasi, reykasi, саморез i, usta xizmati, shu tanlovlari bilan birgalikda 23 million so'mga bitkazib beryapmiz. Bundan tashqari mana bu joyimizga ошибка qismi ham bor. Ошибка qismini qilib, ustullarini oldi tarafini ham o'rab ketamiz. Sizlarga ham shunaqa sifatli ko'rinishdagi tunukafon xizmatlari kerak bo'lsa, bizni raqamlarga aloqaga chiqinglar. Ishinglarni shunaqa chiroyli holatda bitkazib beramiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizni YouTube tarmog'imizdagi profillarimizga obuna bo'lib qo'yinglar.